Moliya vazirligi eng ko'p moliyaviy qonun buzilish holatlari qaysi vazirlikda kuzatilganligini ma'lum qildi. Davlat moliyaviy nazorati departamenti va uning hududiy boshqarmalari tomonidan 2021 yil 1-yarim yillikda budjet inqirozlariga rioya etilishi va budjet mablag'larining maqsadli foydalanishi yuzasidan o'tkazilgan 3480 ta nazorat tadbirlarida 372.7 milliard so'm miqdorida budjet intizomi buzish, pul va tovar moddiy boyliklar kamomadi va asossiz xarajatlar aniqlandi. Bu haqda Moliya vazirligi axborot xizmati xabar bermoqda. Qayd etilishicha, hisobot davrida budjet tashkilotlarida ish haqi va unga tegishtirilgan tovarlar bo'yicha aniqlangan moliyaviy qonun buzilish holatlari 120.1 milliard so'mni. Shundan naqd pul mablag'larini o'zlashtirish va kamomatlarga yo'l qo'yish holatlari 25.4 milliard so'mni tashkil etgan. Hisobot davrida vazirlik bo'yicha qonun buzilish holatlari va boshqa xato kamchiliklar quyidagilarni tashkil etadi. Xalq ta'lim vazirligi tizimida o'tkazilgan 455 ta nazorat tadbirlarining 336 tasida 65.2 milliard so'm miqdorida qonun buzilish holatlari aniqlanib, 2020 yilning mos davriga nisbatan qonun buzilish holatlari 3 martaga oshgan. Transport vazirligi huzuridagi avtomobil yo'llari qo'mitasi tizimida o'tkazilgan 117 ta nazorat tadbirlarining 96 tasida 59.3 milliard so'm miqdorida qonun buzilish holatlari aniqlangan. Maktabgacha ta'lim vazirligi tomonidan o'tkazilgan 454 ta nazorat tadbirlarining 368 tasida 59.2 milliard so'm miqdorida qonun buzilish holatlari aniqlanib, 2020 yilning mos davriga nisbatan qonun buzilish holatlari 8.5 martaga oshgan. Sog'liqni saqlash vazirligi tizimida o'tkazilgan 514 ta nazorat tadbirlarining 390 tasida 41.7 milliard so'm miqdorida qonun buzilish holatlari aniqlanib, 2020 yilning mos davriga nisbatan qonun buzilish holatlari 2.9 martaga oshgan. Uy joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligi tizimida o'tkazilgan 136 ta nazorat tadbirining 129 tasida 24.1 milliard so'm miqdorida qonun buzilish holatlari aniqlangan. Suv xo'jaligi 6.8 milliard so'm, jismoniy tarbiya va sport 6.4 milliard so'm, oliy va o'rta maxsus ta'limi 5.2 milliard so'm, bandlik va mehnat munosabatlari 4.5 milliard so'm, qishloq xo'jaligi 4.2 milliard so'm, mudofa 3.2 milliard so'm, madaniyat 2.1 milliard so'm, vazirliklari hamda veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish 4.7 milliard so'm, o'rmon xo'jaligi 4.4 milliard so'm, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish 3.1 milliard so'm, davlat qo'mitalari va ular tizimidagi budjet tashkilotlarida ham yirik miqdorda moliyaviy qonun buzilish holatlari aniqlangan. Bundan tashqari hokimliklar 5 milliard so'm, hokimlarning obodonlashtirish boshqarmalari 5.6 milliard so'm, hokimliklar huzuridagi yagona buyurtmachi xizmati injiniring kompaniyalari 55.8 milliard so'm da o'tkazilgan nazorat tadbirlarida ham moliyaviy qonun buzilish holatlari yo'l qo'yilganligi aniqlangan. Mahalliy budjet mablag'larini maqsadli sarflanishi yuzasidan o'tkazilgan nazorat tadbirlarida jami 290 milliard so'm miqdorida, jumladan Sirdaryo 58.2 milliard so'm, Andijon 33.2 milliard so'm, Jizzax 28.3 milliard so'm, Toshkent 24.1 milliard so'm, Farg'ona 19.6 milliard so'm, Surxondaryo 18.6 milliard so'm, Qashqadaryo 15.6 milliard so'm, Samarqand 15.5 milliard so'm, Buxoro 11 milliard so'm, Namangan 10.4 milliard so'm, Xorazm 8.7 milliard so'm, Navoiy 2.1 milliard, viloyatlarda ham Toshkent shahrida 21.1 milliard so'm va Qoraqalpog'iston Respublikasida 29.1 milliard so'm moliyaviy qonun buzilish holatlari va boshqa xato kamchiliklar aniqlangan. Ma'lum qilinishicha 2696 ta nazorat tadbirlarida aniqlangan 369.9 milliard so'mlik qonun buzilish holatlari huquqiy baho berish uchun huquqni muhofaza qilish organlariga yuborildi.